kulaylış mı? Kulayı kadalyan ne ettin? Üyüdü büyüdü kımasına mı son? Ergen'e tiy kösü bu seyem gelişi var oranımız mı? Ay mı ay? Bu seyem gelişi oranı. Gel bir ay gel. Nemeye çıktıyız? Siz deyemeyiz başka yedik ki? E prosto maşine körgen çıktı o da toz ne diye mi? Bunu bir yerle gire birlikte gelmesin. Şeyden'i karayla dostlar. Sizin elanınız Legrov'ya kısa olarken kurca. Mazak alıp uzunumuz yokuşa gelin. Minsin. 18 gibi sorağımız mı? 19 gibi vergen. Ha 19 gibi. Radar geçiş öpülünü beri uğradı. Ben de hoşuna kayıp ben arzon çıkaramadım. Ne yapayım ben de bugün? 700 gibi vermemiz. Ya ha Allah razı olsun. Hemen dişiyle. Bunu arzon maşinleri kursa çıkı hareket kayıp ben. İmkan kadar pas geçip gidiyip ben. Demek ki pasta dekorlar köp buladı. Paranın maşine bozarı gençiden beri çıkanım yok oldu. Dostlar salken 2 yıl böyle çıkana geldim. Ve doğrusu arzon maşineler, arzon inamerkelerde kursa çıkı hareket kılaman. Canlı bozarımız. Birinci... Birinci Lasetti'den başlasak. Neçinci yıl ki? Hop, bitti görüyle. 2 milyon. Bol. 2 milyon yürgeni kaçı? 340 bin yürgeni gen dostlar. Avtomat karopka, avtomaşina. Halette volümeni 50% kiraskası var. Avtomaşinamızı. Bol. Dokument tamamı yok ha? Dokument tamamı yok. Merde. Şimdi de serapini bu gene. O şey kiraskası tekrizip peşken gen dostlar. Ulas pul arzondan başladı geller için. Pulu arzondan başladı dostlar. Hop. Eke bunun arzını kaç ediyorsunuz? 5800 geliştirip veririz. Sizin namazdan kısa geliştirip veririz. İnşallah. Eke 5800 bas. Tek sıkılıp gelişelim. Yok. Mazaklı abunacılar oladı inşallah. Sizden kısa 300'ye veririz. 300'ye. Kaçı gibi vermediniz? Vermegenim 300'ye 250 gelişelim. 300'ye 250. O şey vermegeniz ya. Tek bas var amız. Sizin namazdan İnşallah. Nasıl geçecek? Gelişemiz mi? Nasıl geçecek? Nasıl geçecek? Oldu, gelip yok. Bazar cibesinin telefon numarı lan? 33'lik. 679. 36.00. Rakamları gel. Halokaya çık orasılar. Hop. Bu maşineler yan var. Görüşler mümkün. Hulas 3'te maşine. Bunun kaç ediyorsunuz? 13.000. Geliştir biraz. Oho, bazar kurtardı gitti mi? Yile yani. Ha neçi yile? 15. Yürgeni kança? 172 bin yürgen maşine. Hop, aybını mı bunu? Aybını rastın ayet evreli. Tanirovka'ya ruhsatı var. Aybını çok bir kere, bizden kuyadık. İnşallah. Kraskeleri kanaka? Kapotta, kanatta, petnosu var. Şunerli. İçi gitmeyen mi? Bir hicalet mi? Hayır. 70 orundalık, gap yok. Bulasa. Hop, narxına qancha so'radingiz bunu? 13.000. Aka, 13.000 bas. Aka, çok qaytarmaymiz u, maksimalni kelishtirib bering. Maqsad sotganimi chiqqanmisiz? 2.5 ga beraman. Nomingizdan chiqsa. Tekis qilaylik shuni. Yela u eski bas, yoniki. Aloqaga chiqib o'rasizlar do'stlar. Xullas. Aloqaga ruxsat bor, ballonlari yangi, shunkasi bor. İşi yok xudo olasa. Bo'ldi. İnşallah. Bozoringiz bo'lsin aka. Hop. Ette BMW avtomashinasi ham bor ekan dostlar. BMW'ni ham ko'ringlarchi. Hop, akalar bu kimdan ekan? BMW. Bo'ldi, hozir avvalo buni ham qiziqarli ekan-da. Sizdanmi aka? Sizdanmi nechinchi yil? Assalomu alaykum. 2016 yo 6. 167 ming. 167 ming. O, mashina lekin ha. Aha. Pnevmasi ham bor. Ya. İnanır ki, yaman ha ne ki ne bu kareler, atmosferi ne kareler, yaman mı? Hop, rastkotları kana kayke bu. 10'da 15'te geçe. Ya, mazeyken ha maşina. Maitti, kapitanski sidinalar yan. Niye bir şey, oho. İdiyar nisasyonu durup diken dostlar. Maşina, long versiyası, kottası. Otta. Pilsos keşileri, o? Yapıyor. Dokumenta mamması yok, ha? Oğlu, dokumenta mamması yok. Kengliğini karıyla. Fakat bizden de kaydalgan bu. Vaaa. Yapıyor. Arkada sensörünü datçik. Nizavisini podveski avtomaşinamızda. Hop. Belki bu atmosferini karıyla dostlar. Sizin alanınız Legrov'ya kısa bularken koca bilen. Bunu uzlayın işle o vergen misle koca şeyi? Ha, zavatsız ki o. Abagirev sizi ne? Yok. Yap yok.
Aka bunun narxini qancha aytyapsiz? 20 mingga beriladi. Kelishtiraylik, sotib olaylik aka. 19 ham beriladi. 19 yarim aka bozor qancha qildi? 19 mingga bermayapti. Tirichilikdami? O'zingizniki bo'lsa, maza qilib o'zimizga o'xshaganlar minsin. 18 ga bosib o'ramizmi? 19 ga bergan. Ha, 19 ga berilgan yo'q. Aloqaga chiqaverasizlar. Nasiyasigachi? Kelishaveramiz. Nasiya qanchagacha qo'yib beramiz? 6 oygacha. 6 oygacha. Misol 10 ming puli bor odam olib ketaveradi. Bo'ldi. Telefon nomerlar? 91-678-0037. Bo'ldi. Bozoringiz bersin aka. Sog' bo'ling. Xo'p, endi buni ham ko'rsatib keting dedilar akamiz. Ko'ringlarchi, Cobalt ishqozlariga. Aka nechinchi yil? Kindigini endi uzamiz de. Gap yo'q. Avtomat korobka, avtomashina. Xullas ishi chexol taqasi ko'brik qilib tonirovkani urib olsangiz bo'ldi, ish tugadi. Metani bormi? Hozir ko'ramiz, do'stlar. Hop, pulta ochiladi. Endi toza avtomashina, yangi deyaptilar. Hop, dokumentda muammo yo'qmi aka? Bo'ldi, radarga tushsa pulini beraveradi deyaptilar akamiz. Xudo xolasa, benzinda yurgan ekan. Xo'p, aka, buni narxini qancha so'rayapsiz? Aka, narxini? 12800. Aka, sal kelishtiraylik. Yopishtirib roq eting. Endi o'shanaqa men arzon chiqaraman deb niyat qilganman-da bugun. 700 ga beramiz endi. 700 ga. Bo'ldi, yangi Cobalt qiziqqanlarga do'stlar, nasiyasiga ham kelishaveramizmi? Naqd pulga faqat. Bartergachi. Bartir bor. Bartergani tikkosi bo'lsa ham kelishib olaveramizmi? Oymoyi bo'lsa ham kelishib olaveramiz. Gap yo'q aka. Telefon nomerlarini bitta aytib bering. 33lik 679. Aha. 3600. Bo'ldi. Eshitildingiz umidaman. Sog' bo'ling, bozoringiz bersin aka. Xo'p, endi inamarka kabeshlar qiziqqanlar bormidi? Kabeshlarga u yerda turibdi ekan. Xo'p. Qaraylarchi. Endi bir boshdan ketaveramiz do'stlar. Kimdan ekan? Xo'p. Akalar, bu kabesh kimdan ekan? Sizlardanmi aka? Assalomu alaykum. Charchamasdan salom sizlarga. Ayting. Assalomu alaykum. Ye, pichingiz aka. Assalomu alaykum. Shepim, charchamasdan salommisiz? Assalomu alaykum. Siz aka? Yo, kadrni uzmasdan olyapman. O'sha uchun radio uzildi aytdik. Assalomu alaykum, charchamasdan. Kabesh, nechinchi yil? Ha? Akamni tanidim, sizningcha eslanmadi. Iye, ha, Alloh rozi bo'lsin akam, addishiling. Buni arzon kimdan? Sizlardanmi? Bizdan. Arzon qilib beraverasiz? Nechinchi yil? 21. 91 ming yurgan GT Line paysasi, ha? Ana bananlarga o'xshab ketadi, luki ham, ha? Ha. Koreyskiy zborka. Gap yo'q. Ana g'ichir-g'ichir baloni bo'lsa ham kelishib olaveramizmi? Bo'ldi. Gap yo'q. Multirul avtomashinamiz, ko'rishlaringiz mumkin. Absolyutni ishi yo'q deyishyapti akalarimiz. Avtomat korobka, abagrev sidina rullarimiz, sidina avtomashinada sidina axlajinalarimiz bor. Ular mashina absolyutni tayyorlab, chiroyli qilib olib chiqib berishgan. Do'stlar, oldindan ham ko'rishlaringizga bitta baho berasizlar. Faqat bu benzinda yurganmi? Aha, kraskalari qatta. Toza petno rehtopka. Aha. Full variantda. Tushunarlik, bu yerda nimasi ham bor ekan, hadap displeyga ham bor ekan do'stlar. Bu yerda, ya'ni kech payt tezlik. Ha. Xo'p, narxi kim bilan kelishamiz? Assalomu alaykum. Sog'a yana bir bor charchamasdan. Xo'p, narxini qancha aytyapsiz, Hoji tog'a? 26 yarim so'rayapmiz. Xudo xolasa oluvchiga ko'ngildan chiqarib maksimalni, hali suvaga qadalganini ayting. Uyida buyida qilmasdan, misol. Notariusga o'sha sarflarni o'tib beraveramiz. Notariusga sarflarni. Qanchani ko'rdi? 25 yarim qilishyapti. 25 yarimga bermayapsiz. O'zimizga o'xshagan qoni qaynagan akalarimiz bo'lsa, mazza qilib otamga, davlatimga deb podaraka qilaman desa, o'sha bermaganingizga duo olaman deganga bosaveramizmi? 26 to'g'riga beramiz. 26 to'g'riga berib yuboraman deyaptilar do'stlar. Aloqaga chiqaverasizlar, raqamlar 91lik. 91lik. 94lik. Ha, 94lik. 653. 653. 0061. 0061. Nasiyasigachi?
Nasiyasi gendir 15 bir ay gendir makul uğramış. Bolu. Cicepçe yetmeye koyan cahaya 15 gün pazar izi versin. Sarıntı. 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 Aşkım sıra çantam arsa. Yazını boz kenarını bilmeyi de hallar var, bilmeyi de hallar var. Ulas. Nemege çıktıyız? Siz deyemeyiz başka yedik ki. E prosto, maşine görgen çıktı, o da toz zaten. Bunu bir yerle gidelim, billeki gelmez. Elbette hazır, billeki gelmez, maşineler zorlarını görsetelim, uzak olası. Sarıntı'nı görsetin, zorla gidelim. Sarıntı mı değil mi? Neçinci yıl egen Sarıntı? Ha, Sportage. Aha. Sportage, 23. 23, yürgeni kança? 27 bin yürgen, haftamaşine. Özür dilerim. 5 kilo çoğu dostup haftamaşinemizde. Bir tabağı haberiyle, maşine kere, ne dedi? Palirof gelene kılıp, çöt ki kılıp, apçık bir eşit gelenemiz. Eke bu triçilide mi? Ehtiyat? Yok. Aha, o izleyken de dağlar buyum ha? O da alırsa bu oldu. 27 bin yürgen tozla, petno rektopke. O? Azapas gelene hem düşünme gene kendi olsa. Yapıyor. Oho. Yapıyor. Hop. Endi sırası narxiga o'tiraylik. Narx qancha buni? 32,5 so'rayapti. 32,5 so'ralyapti, kelishtirib beriladi. Xo'p, absolyutni ishi yo'q, hamma yo'q bor. Abagrev sidina rullarimiz qiziydi, xudo xolasa. Mashina nizavisin podveska. Cruz kontrollargacha bor. Xo'p. Buni xosh tog'a jindek yengillashtirib beramiz. Qancha? Keling tog'a. Qancha qilib beramiz? 31 to'g'ri qilib beraveramiz. Tiniqqa bosaylik 30 ga. Ay, nima qilmayapti? O'ylantirib qo'ydim-a mana bu. Nima o'ylantirasiz? 30,5 ga ham yurmadi. Ha, 30,5 ga yurmadi. Bo'ldi. Endi to'g'risi ja pastga urib yuborish niyatda chiqmaganman. Maksimalni kelishtirish maqsadida do'stlar. Men baraka topadim, xudo xolisa. Aldaqa olib borib olib, ati chatag'agan, batchoqdag'agan degan narsa yo'q. Ha, motivisi ham bor. Motivisi ham bor, buni yuvmadik faqat. Bo'ldi, buni sal ichibcha yetmay qolgan joyga kelishaveramiz. Kelishaveramiz. Bo'ldi, telefon raqamlarini aytib o'tsangiz yana bir bor. O'sha 94-653-00-61. Bo'ldi, tog'a. Endi bu motiviga ko'rsatamiz, do'stlar. A nomerlar bilan, ha? Palon sumga olingan bo'lsa kerak bu nomerlar ham, ha? Gap yo'q. Mana. 5 kilo choy do'sti, bu klub ekan. Hosh tog'a ma'lumotini berib yuboring buni. Qalla hosh tog'amiz. Ha, gaplashyapti ekanlar. Xo'p, motiviga qiziqqanlar bormi-da, do'stlar? To'g'risi anchadan beri bozorga chiqmayotgandim. Xo'sh tog'a, buni narxini qancha aytamiz? Ha, AQK'ga bosib yuboriladi, ha? AQK'ga bosib yuborilar ekan. 23 ming yurgan, bunisi 21 ming yurgan. 27 ming. Ha, 27 ming yurgan. Xullas, kimga qaysi variant bo'lsa kelishlaveradi? Ana do'stlar. Dokumentda muammosi yo'q ekan, xudo xolasa do'stlar. Katta shunday natarasi o'zimizda generalni. Aha. Luboyiga qilib beraveramiz. Aka, mana gap o'zimizniki. Misol, mashina purchasizlar, tirichilikdasizlar. Hali qo'pol qilib aytganimizda, eshak arabasiga ham kelishib boraveramiz ustidan. Xudo xolasa kelishilaveradi. Bo'ldi. Aloqaga chiqib ko'rasizlar, luboy mashinaga kelish imkoniyati bor. Endi misol, men ham qo'pol qilib aytganda shunday deyapman. Endi sostayanasiga bular ham qarashadi do'stlar. Endi maksimalni tiniq mashina bo'lsa, balandroq narxda olinaveradi. Sağ olun İto. Allah razı olsun, işleriniz geri var. Ruhu aç, inşallah. Gelin şefim. Şimdi siz bilen tema kılalımız, değil ki? Yapıyor, yapıyor. Mikrofonunu bitersini vereyim mi? O zaman ne yapalım mikrofonu? Bu oldu, hop, kaysı. Yani 1100 kilometre var. 1100. Bu kimden ha ki? Ha? Hop. Bu açık mı ki? Gibrit. Gibrit'e kızıkkı hakelerimiz için. Hakeler. O'zimizniki bo'lib qoldi, xudo xolasa. Golsovoy upravleniya avtomashinamizda. Xo'p, avto hold chumkalari qanaqa ekan? Ammo yaxshi, hozir orqani yopinglar. Yaxshi ekan mashina. Yap yo'q. Ha, ko'rsat. Bexijolat, xudo xolasa. Junning yangasi 10 yil garantiyali. O, 10 yil garantiya? 10 yil garantiya Volvo motor. Volvo, ha. 1.5 litr dizel asfalt qiladi, o'zini o'zi zarar qilib ashaqa. Vay, mashalloh. Eng yaxshi nimasida? Trendda rangdan 20 turadi. Rangi ham trenddagisi. Dokumenti bunga nomer qadalganmi, qadalmaganmi? Qadalgan. Dokumentda bexijolat oldi-sotdi bo'ladi. Xudo xolisa, qancha yurdi bu? Yurgani 3000. 3000 yurdi. Xo'p. Endi 3000 hisobbas to'g'ri. Xo'p, aka, maqsadga o'tamiz. Narxini qancha so'rayapsiz? Narxini
25 yarım kelishtirib beriladi. Qanchani ko'rdi aka sir bo'lmasa? Aka qo'lingizni bering. Masalan 3 yildan siz aka. Sen maksimalni taqalganini gaplashaylik. Dangalini 25 bo'lsa berib yuboraman. 500 so'mmi? Yo'q jon aka. Tafovut unaqa katta emas hozir. Bo'ldi, yurgani ham oz ekan do'stlar, aloqa. Yangi mashina 10 yil garantiyali. Xudo xolasa brend ham eng zo'r brendda. Inshaalloh 10 yillik garantiyasi bor edi ana. Monzadan ham ancha katta turishi. Ha, Monzadan ham katta, Malibu sifati. Malibu. Gap yo'q. Xullas 360 kamera, nizavisini podveska, avtomashinamizda o'zini ham syomka qilarkan avtomashina. Bo'ldi. Xo'p, parterga-chi kelishamiz. Kelishaveramiz. Devo mashinalari bo'lsa kelishaveramiz. Bo'ldi. Raqamlaringizni aytib o'tkazsiz. 91li 130 3311. Bo'ldi. Xo'p bo'ladi. Aloqaga chiqarasiz do'stlar. Sog' bo'ling aka. Bozoringizga bersin aka. Xo'p. Endi kimdan olgan Gentra katta bolalar mashinasi? Qani? Xo'p. Aka bu sizdanmi? Tanirovkalari bor ekan avtomashinani. Assalomu alaykum. Yurgani qancha aka buni? 29 ming? Ha, 49. Ha, 23 49 ming yurgan ekan do'stlar. Tesla monitorlar qo'ygan ekan. Xo'p, ko'rsataveraymi obunachilarga? Bo'ldi. Avtomat korobka, hamma yo'g'i absolyutni qilib berilgan ekan. Optra fara, o'sha optra stoplar qilib berilgan ekan do'stlar. Xo'p. Hamma navoratini qilib berishibdi do'stlar. Orqalarini absolyutni ochmaslikka harakat qilyapman. O'zi maqsadim boshqa edi. Bozorga kirgandan keyin narxini, yilini yurganini aytib, o'sha hammasini mayda-chuydasiga e'tibor bermaslikka harakat qilyapman do'stlar, imkon qadar. Xo'p. Aka, buni narxi qancha ekan? 15200, ozgina tushib beriladi. Dokumentda muammosi yo'q-a? Bir yarim motor bo'ldi, o'zi odatiy hol. Ularni aytmaymiz. O'zi ko'pchilik biladi. Stage qilinganmi? Bu nima holatda? Zavod holatda turibdi. Metan qo'yib berilgan holat. Bo'ldi, haligi elegant dedimi buni? Paysasini elegant ekan do'stlar. Xo'p. Narxini aytildi. Qancha qilib berasiz aka? 15 ming. Qanchani ko'rdi? Tirichilikdami aka, yo'q? Tirichilikda. Maksim. Endi boshlandi-yu, shu savdo. Inshaalloh. Birinchi bozori, xudo xolasa. Aka, o'zimiznikisiz, misol. Men ham Farg'onadanman. Maksimalni haligi qoni qaynagan akalarimizga mazza qilib minaman, yoki bo'lsa. Yo'q, jon aka, yusin bas. Naqd pulga. Nasiyasiga? Naqd pulga kelishib olgan raqamlaringizni aytib o'tkazsiz. Ha, bo'ldi, xo'p. Do'stlar, kimda-kim qiziqsa bozorga kelsanglar, hozir video chiqadi. Xullas akamiz turibdilar. Telefon raqam belgisilar kelmadi. Menimcha shunaqa hali bostirib borishga harakat qilyapmiz, shtobi jonli ko'rsatishga harakat. Xo'p. Endi kelinglar trekkerdan. Trekker sizlardanmi aka? Nechinchi yil aka? Assalomu alaykum. Charchamasdan salom olsak aka. Nechinchi yil? 23. Yurgani qancha? 20 ming yurgan, absolyutni ishlari qilib kelibdi, xudo xolasa. To'rtta balon yaxshi. Endi bes kulchoy do'sti bor, o'zi bilmagan odam yo'q buni. Mana operatorimizga bitta ko'rsatib beraylik ishlarini, holatlarini. Mashina nima ishi bor? Aka? Yo, ishi yo'qmi? Ha, petnosi bor. Haligi shumkalarini ham qilib kelibdi, xudo xolasa. Tirichilikdami yo'q? O'zimizdanmi? Tirichilik. 100 so'm, 50 so'm qolsa bosaveramiz, xudo xolasa. Oldiga yursa. Xudo xolasa, bo'ldi. Xo'p, qayerda petnosi dedingiz? Ha, oldida. Mana shu yerdami? Ha, mana shu yerda o'zida. Bo'ldi, biror narsa tegan shekilli, yengil ekan do'stlar. Xo'p, buni narxini qancha aytyapsiz aka? 18700. Aka, 18700 bas aka, sal kelishtirmasak bo'lmaydi. Obunachilarga arzon mashinalarni ko'rsataman deb va'da berib kelganman, xudo xolasa. Maksimalni terabayting aka. Qanchani ko'rdi? Ha, birinchi bozori. Xullas 18 ga bosib yuboramizmi? Bitaveradimi mashina atrofida? Hali shok qaytarmayapman men ham. Maksimalni. Hozir o'ylantirib qo'ydimmi? Xo'p, o'zlaringiz kelishib olasizlar, misol. Do'stlar, 2 yildan beri to'g'risi bozorga chiqqanim yo'q. Maksimalni o'sha narxlarni ko'rsatib,
kelishtirish maqsadida. Xo'p. Aka, bu nasiyasiga ham kelishib olamizmi? Uzoq qilib ketsa, misol 1-2 oyga deganlarga. 10 ming pulni berib turib, qolganini 2 oyda berishga iloji yo'q. Bartergachi. Barterga kelishilaveradi, xudo xolasa. Inshaalloh. Telefon nomerlar aka? Telefon nomeri 33 lik 007 78 78 94 bozorchi desan aka charchamang Alloh razı olsun. Xo'p, endi next 3 larni ham ko'rsatayman arzonchi mashinalarni. Demo ham E16. No, ancha ko'pchilik biladi 16 ni do'stlar. Ish qovchilikka minishadi. Bu avtomat korobka bo'lishi kerak. Juda qimmatroq yuradi bozorda, lekin motor injiq bas, ancha-minchaga. Xo'p, aka bu sizdanmi? Kimdan aka? Bo'l. Bo'l. Oo, ishlari qilib kelibdi do'stlar, bitta ko'ringlar mashinani. Mashina yaxshi holatda. Optra faro qilib kelibdi avtomashinaga, kamera, zadniy vid. Xullas, egalari yo'q ekan buni hozir. Ha, egasi sizmi aka? Buni maqsadga o'taylik, qancha so'rayapsiz? Nima ishlari bor? 2013 yil oxirgilaridan. Aha, 2013. Nima motorda? Hozir aytayotdim o'shani. 1.6 ko'pchilik qidirganidan. Xo'p, narxi? Narxini 8800 so'rayapmiz. 8800. 8600 ga beramiz. Ya, aka, ikkisi nima qilmaylikda? Telefon qilasan. Hali absolyutni yonib turgan joyiga kelishtirib yuborsak. Boshida ham zo'rda u toshlaydigan joyiga cho'rtozdi. Ha, daje u. Kasali yo'q demoqchi, mana shu yerda kasali ham daje kraska qilinmagan ekan do'stlar. E'tibor berib qo'yasizlar. Xullas, hali qiz bolasidan minaman deganlar shun bor ekan, xullas, do'stlar. Xudo xolasa. Xo'p. Pult, mult ham yo'q bor, xudo xolasa. Barterga kelishib o'ramizmi? Barterga ham imkoniyati bor. Nasiyasigacha aka. Yo'q, maksimalni bankni aytmaslikka harakat qilyapman do'stlar. To'g'ri tushunasizlar. Agar kimda kim qiziqsa, bemalol mana raqamlarni qoldiraman, aloqaga chiqib o'rasizlar do'stlar. Xo'p, telefon nomerlar 91lik 130 33 11 raqamlarga aloqaga chiqib o'rasizlar. Bozoringiz bersan aka, sog' bo'ling aka. Xo'p, necha minut video bo'ldi? 20 minut bo'ldi. Bo'ldi. Xo'p. Deganda, to'g'risi o'zimga ham hayajon bo'lyapti, anchadan beri chiqmaganimga bozorga. Nima san bo'ladi? Qo'rquv bo'lyapti. Ey, Maksimani o'sha arzon mashinalarni ko'rsatishga harakat qilyapman. Imkon qadar pastga tushib ketyapman. Nimaga? Pastda dehqonlar ko'p bo'ladi, o'shaning uchun. Xo'p, aka, bu sizdanmi? Nechinchi yil aka? Sog' bo'ling aka, charchamasdan olsa aka. 18. Yurgani qancha? 185 ming yurgan. Mashina ishi yo'q, xudo xolasa, do'stlar. Qaranglar. Kobrik qilib kelgan, ya'ni Lelonik qilib kelgan avtomashinada. Xo'p, avtomat korobka yurgani qancha dedingiz? 185 ming yurgan. Bu tirichilikdami? Tirichilikda bo'ldi. Xo'p, ko'shalar qadab berilgan, ko'shinni hali o'rtasi materialdan, hali tellatmagandan qilib berilgan ekan. Bu yerlarimiz zavodskiy, bu yeriga akvaprint qilingan. Xullas, mashina yaxshi. Ha, propanlari ham bor. Aha. Nechtalik? 48 talik. Aha. Mana. Bo'ldi. Xo'p, dokumentda muammosi yo'q. Xohlagan dokumentni bitaveradi, bexijolat. Xo'p, narxini qancha so'rayapsiz aka? 9400, avtomat korobka 135 ming yurgan. Xo'p, kraskasi? Mashetda o'zida. Ichiga o'tmaganmi, bexijolatmi? Bo'ldi. Qolganini tekshirib olaverasizlar do'stlar. Maqsadga o'taveraman imkon qadar. Xo'p, narxini aytdingiz. Maksimani trolleygonni gaplashinglar aka. 9100 ga beramiz aka. 9100. Yo, unchalik nima qilmaydi aka. Masalan, men obunachilarga arzon, tezda sotiladigan mashinalarni ko'rsatishga harakat qilyapman-da. Hozir arzon bo'ldi aka. Qanchani ko'rdi? Ko'rgan yo'q hali bozorda. Aka, masalan 1807, 807 ga. Yo'q. Unga bo'lmaydi. To'g'riga ham bo'lmaydi. 905 bitadi. Ustida bitargan do'stlar. Bartergachi? Bartergachi gaplashaveramiz. Barterga gaplashilaverar ekan, aloqa chiqdi. 18.
Aloqaga chiqarasiz. 35 ming yurgan. Narxini qancha so'rayapsiz? 9400. Bitta kalingada kraskasi bor. Bo'ldi. Telefon nomerlarni aytib keting aka. 97-664-66-00. Bo'ldi, bozoringiz bersin aka. Sog' bo'ling. Xo'p. Xo'p, endi do'stlar, qattam ko'rsatsak bo'ladi. Kommentariyaga qaysi bozorga kirishligini ham yozib ketinglar. Keyingi hafta qanaqa mashinalar ko'proq ko'rsatayik? Nimalar qiziqtiryapti sizlarga? Aytsalaring, men absolyutni o'shani harakat qilaman. O'sha dehqonlardan ko'proqmi? Negalar tushunam, dehqonlardan ko'rsatishga harakat qilaman. Birinchi inomarkaga qiziqqanlarga imkon qadar inomarkadan boshladim bo'lsa, keyingi bozorlarda inshaalloh, misol butun O'zbekiston bo'yicha yurib ko'rsatmoqchiman, to'g'rirog'ini aytsam. Misol Samarqand, Buxoro, xullas Toshkent, xullas bilasizlar, inomarka ko'p ko'rsataman. Inomarkani imkon qadar ko'proq ko'rsatishga harakat qilaman. Xullas bitta qism, ikkita qism qilib polnisi narxnomalarni ko'rsatishga harakat qilaman do'stlar. To'g'risi hozir rasa chanqadim. Choy ham ichmaganman. Borib choyni ichib, keyingi ikkinchi etapda ham olishga harakat qilamiz. Video yoqqan bo'lsa like bosib, do'stlaringizga podilsa qilinglar. Ikkinchi video inshaalloh arzon dehqonlarga ko'chaga chiqib, dehqonlardan ham ko'rsatishga harakat qilaman. Sog' bo'linglar.